Karis oilasining ujinichi, Karis qaynonam ovqat qilishga eringanliklari uchun qovurilgan 8 oyoq va har xil salatlarni zakaz qilib yedik. Tutbariga achchiqqina qovurilgan 8 oyoqlarni qo'yib yesa juda ham mazali ketadi. 8 oyoqli ovqatlar qaynonamning juda ham yaxshi ko'rgan ovqatlaridan bittasi. Ko'rib turganingizdek kichkinagina 8 oyoqchalarni achchiqqina sousda qovurilganini juda ham yaxshi ko'radilar. Bu yerda qaynona kelin guruch talashyapmiz, chunki guruchlarning bittasi kichkina, bittasi katta ekan. Koreyada juda ham ko'plab koreyslar yeyish uchun yashashadi. Hattoki qaynonam ham ovqat yeyotganimizda televizorda ovqat yeyotgan odamlarni tomosha qilib ovqatlanishni yaxshi ko'radilar. Chunki televizorda ham ko'plab kanallarda ovqat yeyish yoki ovqat tayyorlash dasturlari juda ham ko'p qo'yiladi. Va ko'plab koreys ovqatlaridan bir-biriga o'xshamaydigan mazali ta'm ham kelib turadi. Yaqinda O'zbekistonga borib kelib shunga amin bo'ldimki, ko'plab o'zbek ovqatlaridan tuz yoki zirani ta'mi kelib turar ekan, koreys ovqatlaridan esa bitta ovqatini o'zidan ham shirin, ham sho'r, ham nojdon ta'mlar kelib turgani uchun juda ham antikvar ekan.